Gidromassaj qaysi yoshdagi bolalarga ko'proq tavsiya etiladi? 1 yoshgacha yoki 5 yoshgacha? 1 yoshgacha, chunki bu davrda bolalarda asab tizimi rivojlanadi va harakat qilishni o'rganadi. Elektroforez qanday maqsadda ishlatiladi? Tinchlantirish uchun yoki bo'y o'sishini tezlashtirish uchun? Tinchlantirish uchun, chunki u asab tizimini barqarorlashtiradi. Harakatchanlikda muammo bo'lsa, qaysi muolaja yordam beradi? LFK yoki parafin? LFK, chunki u harakatni tiklashda asosiy rol o'ynaydi. Yuqori tonusda nima yordam beradi? Gidromassaj tibbiy dori. Gidromassaj mushaklarni bo'shashtirib berish uchun. Massajni kim qilish kerak? Malakali mutaxassis yoki har kim? Albatta malakali mutaxassis, chunki bolalar juda ham nozik bo'ladi. Gidromassajga qanday suv qo'shiladi? Tuzli yoki sodali? Tuzli suv albatta mushaklarni bo'shashtiradi, terini yumshatadi. Parafin muolajasi ko'proq qaysi muammoda yordam beradi? Mushaklar qotishida yoki allergiyada? Mushaklar qotishida u issiqlik orqali bo'shashtiradi. Va oxirgi savol, xodimlar har qanday bola bilan ishlay oladimi? Yo'q, cheklovlar bor. Ha, maxsus o'qitilgan. Ha, maxsus o'qitilgan. Biz imkoniyati cheklangan bolalar bilan ham shug'ullanamiz.